Louis 14-ci davrada ölümgə mahkum edilgən bir mahpus bor idi. Podşoh Louis 14-ci mahpusning oxirgi kechasida uning yotgan zindoniga keldi va mahkumga dedi. Bu tun sening oxirgi kechangdir. Lekin men senga o'limdan qutulib qolishing uchun bir imkon beraman. Bu yerda askarlar qo'riqlamaydigan qochish yo'li bor. Agar o'sha yo'lni topa olsang, chiqib ketish va qutulib qolish imkonini qo'lga kiritgan bo'lasan. Aks holda dorga osilasan. Sening ixtiyoringda tong otguncha vaqt bor. Podshoh shunday dedi-yu, qorovullari bilan zindonni tark etdi. Ular ketishi bilan mahbus telbalarcha shoshib-pishib podshoh aytgan o'sha qochish yo'lini qidira boshladi. Zindonning har bir qarichini tekshirib chiqdi. Nihoyat, ko'zi yerdagi eski, unuqib ketgan gilam tagidagi ochqichga tushdi va qutulish umidida yuzlari porlab ketdi. Ochqichni tortib ochdi va pastga tushishga o'rnatilgan yertola ichidagi narvonni ko'rdi. Undan pastga tushdi va to'g'risida yuqoriga yo'nalgan zinani ko'rdi. Shu zahoti zinadan chiqa boshladi. Ko'tarilgani sayin dimog'iga toza havo urildi. İç-içidan quvonib ketdi. Qutuldim, deya o'ylar ekan, qal'aning baland minorasida ko'rdi o'zini. U joydan pastga qaragan ham ediki, tubsiz jarlik, yer ko'rinmaydi. Yo'ldan adashdim, deb o'yladi va orqaga qaytib yangitdan yo'l qidira boshladi. Bu safar ikki qo'li bilan qamoqxona yerto'lasining devorlarini paypaslab chiqdi. Nogoh qo'li bo'rtib turgan toshga urildi. Balki bu yerdadir chiqish yo'li, deya toshni bor kuchi bilan itardi. Ming afsuski, yerto'la torayishni boshladi. Shu darajada kichraydiki, mahbusning qornini siqib qo'ydi. Ammo u sudralib bo'lsa ham, ne azobda yerto'laga tushgan yo'lini qidira boshladi. Oy nuri tushib turgan tuynukni ko'rib, o'sha tomon sudralib bordi. Ammo u temir panjalar bilan to'silgan edi. Undan chiqish imkonsiz. Sudrala-sudrala, axir yerto'ladan chiqib oldi. Tunning 3dan 2 qismi shunday o'tib ketdi. U yana yotgan zindonida edi. U qo'rquv, vahshat ila chiqish yo'lini axtarar, goh yerga urar, goh devorlarni paypaslar, goh esa shiftga osilib biron chora axtarar edi. Tun ortga chekindi. Derazaning tirqishidan quyosh nurlari mo'ralay boshladi. Tong otgan edi. Eshik tomondan podshohning ovozi keldi. Ko'rinib turibdiki, hali ham shu yerdasan. Mahbus, ey hukmdor, men sizni rostgo'y deb o'ylagan edim. Podshoh, darhaqiqat men senga rost so'zladim. Mahbus, qanday qilib axir? Men tuni bilan chiqish yo'lini qidirdim. Qaramagan teshigim qolmadi. Ammo ko'rib turibsizki, hali ham shu yerdaman. Agar rost so'zlagan bo'lsangiz, qani o'sha siz aytgan chiqish yo'li? Podshoh, zindonning eshigi u tuni bilan ochiq qolgan edi. Qorovullar ham yo'q edi. Barmog'ing bilan itarsang tamom, eshik ochilar edi. Ozod eding. Bu oddiy yechim edi. Ammo aql uni o'ziga og'ir, chalkash vazifa sifatida qabul qilib, oson yechimga ahamiyat bermagan. Hayotda ham shunday. Ba'zida oddiy yo'l bilan hal bo'lishi mumkin bo'lgan ishlarda o'zimizni ming qiynoqlarga solib, qiyin chorasini qidiramiz. Aslida esa burnimiz tagida oson yechimi turgan bo'ladi. Alloh barchamizning mushkullarimizni oson qilib, afiyat versin ilohim.